هاي السلام ارتولر من اسمه اغلر و بكون كي فيديو ده سيز بلان اوش بشر عمس و فقط كينا اوش بشر شمس اوش بشر اتكام بايتم ده سيز كي كندا حقا ده اوزگين انك اپربير مخشمان اي سوال اغلر اوش بشر شده بلا سامه دهگن سوال ده البته بلميمان چونكي دهگن ده بو اتونام ده عيب ايماز بو اوزم ده ليچني عيبم ويلاك لارمشن چه مارتا منگا Ayniqsa meni onam sevimli onam osh pishirishda necha marta ko'rsatgan lekin hech ham osh pishirmagan ekanman. Osh pishirishda o'rganmagan ekanman sen bilan. Osh pishirganman 1-2 marta lekin o'zim lichni hamma narsani to'g'rab qilib shunaqa narsa bo'lmagan. Hamma har doim ayam bilan birga qo'shilib osh pishirganmiz. I biz uydagilarda hamma zo'r osh pishiradi mendan tashqari lekin men Men manti, somsa, qozon kabob hammasini bilaman. Даже пироглар пишешь bilaman. Afsuski oshni bilmayman. Shuncha siz bilan bugun osh pishirib hamda Kanada kulturasi haqida ozgina o'rganamiz. Bu video yoqsa oxirgacha ko'ring va like qo'yib, podpisatsiya qilishni unutmang. Birinchi ingredientlardan boshlaymiz. Demak, bizda piyoz, sabzi, go'sht, go'shtim уже to'g'ralgan и tsellofanda turibdi chunki chunki men морозильникка ko'pincha go'sht qo'yib qo'yaman xuddi boshqa o'zbeklar ham shunaqa qilsa kerak birdaniga pishirishga vaqt yo'q o'shaning uchun go'sht guruch и shuni to'g'raymiz qilamiz birinchi o'rinda o'zi guruchni issiq suvga qo'yib qo'yish kerak ekan to'g'ri bilaman hammada o'zini retsepti bor hamma har xil pishiradi bilaman toshkentliklar ko'pincha guruchni anavi nima deydi pishmagaroq qilib qanaqadir bir xomroq qilib qattiq qilib bo'libdi toshkentliklarni oshi menga uncha yoqmaydi lekin toshkentliklarni oshida qazi bor qazini juda ham yaxshi ko'raman bizda Surxondaryoni oshida qazi yo'q bizda shunaqa lekin men yaxshi pishgan guruchli oshni yaxshi ko'raman juda ham yaxshi ko'raman так что bizda scale nima deydi tarozi taroziga idishim bor idishimni qo'yib afsuski sizlar ko'rmayapsizlar yarim kilo qo'shim kerak ekan gram kilogram mana yarim kiloni qo'yamiz quyamiz to'g'risini aytsam shu yarim kilo bo'lsa kerak bir kiloga o'xshaydi yarim kilo guruchga o'xshamaydi hech ham bir kilo guruchga o'xshaydi ha mayli endi bu guruchni ustiga tuz solamizda issiq suv bilan как раз issiq suvim qaynab chiqdi hozirgina issiq suvni quyamiz qancha bo'lsa ham farqi yo'q keyin qo'yib qo'yar ekanmiz ozgina vaqtga osh pishirishni bilmayman deb aytdim boya так что meni judge qilmanglar bizda salt sea salt tuz solamizda ups osh qilishni bilmayman to'g'ri lekin hech qisi yo'q hamma narsa o'rgansa bo'ladi birinchi o'zi guruchni yuvish kerak edi birinchi adashmasam birinchi yuvgandan keyin tuz bilan issiq suv solib qo'yish kerak mayli birinchi yuvib kelaman так guruchimni yuvib keldim endi yana bir marta tuz solamiz tuz joni dilim tuzni juda ham yaxshi ko'raman endi issiq suv solamiz bunga qaynoq suv solib qo'yish kerak ekanmish keyin yaxshilab aralashtiramizda endi chekkaga qo'yib qo'yamiz так endi
Siz bilan ozgina gaplashib i sabzi bilan piyozni to'g'raymiz. To'g'risini aytsam, hozir osh pishirguncha siz bilan juda ham qiziq mavzuda haqida gaplashmoqchi edim. Bu mavzu Kanadada svidaniya qilish. Kanadada svidaniya qilish deganda kanadislar qana qilib svidaniya qilishadi. Так, birinchi mana tushib qopti. Kanadislar o'zi ularda tinderi bor. Tinder keyin yana bitta anaqasi bor edi. Dating app bor. O'shandan nomini qo'ymay kelasini ham ikkalasidan ham foydalanishadi i ikkalasidan ham o'ziga qiz bola o'ziga anaqa nima deydi? Boyfriend yoki girlfriend topishadi. Lekin bitta farqi bularda ko'pincha one night stand qilishadi. One night stand deganimizda uni perevod qilishim shart emas. Yozaman, o'zlaring perevod qilsalaring bo'ladi. One night stand qilishadi i o'shanda undan keyin ko'pincha o'sha dating apps'lar shunaqa bir marta uchrashib, shu ertaga ko'rinishmaslik uchun i bu xuddi shunaqa kultura hozirgi zamonda, lekin oldingi paytda oldin kanadislar unaqa bo'lmagan ekan. Oldin rostdan ham hamma xuddi bizga o'xshab, tam tanishtirgan bir-birini qayerdandir tanishgan maktabda. Hozir lekin afsuski, hamma internetda bo'lganligi uchun hech kim ko'chaga chiqishni xohlamaydi. Hamma sotsializatsiyadan qo'rqadi. O'shaning uchun ham ko'pincha o'sha Instagramdan, TikTokdan yoki boshqa mana bu har xil applicationlardan tanishib turmush qurganlar juda ko'p. Men bitta video qo'ygan edim. O'sha sevishganim Tinderdan Tinder emas, boshqa qanaqadir bir saytdan tanishib, internetdan sevishib, keyin turmush qurishgan. Men bu narsani yomon narsa deb o'ylamayman, lekin naturalni sevishish, naturalni mabu ko'chada ko'rib qolish yoki kimdir tanishtirish yoki nimadir baribir boshqacha, to'g'rimi? Lekin bu yerda qarindosh yoki bo'la yoki qanadir bir xolayni qizi, ammangni qizi degan narsa yo'q. Aytgancha buni qaranglar qanday zo'r. Osongina uni achishsa bo'ladi. Keyin xolayni qizi, ammangni qizi degan narsa yo'q. Bularda bular umuman o'zini qarindoshiga uylamaydi, erga tegmaydi. Bu narsa gross. Judayam deb hisoblaydi bular. Realni shunaqa deb o'ylashadi. Agar shunaqa ularda где-то 100 yil, 200 yil avval, где-то 100 yilchalar avval shunaqa qilishgan, lekin hozir unaqa narsa yo'q. Hozir umuman mumkin emas bu narsa. Endi uni uchun qamaydimmi, bilmam, lekin qamamasa kerak. Endi to'g'ri, hammada kultura shunaqada. Endi bizda kultura shunaqa, bilmam, yomon emas, prosta boshqachada, different. I sevishganlar Kanadada bu yerda to'g'risi Kanadada ko'pincha mana religiya uje kamayib ketyapti. Ko'p har kunma-kun odamlar religiyaga ishonmay ketishyapti. Mana religiya deganda hech qanaqa religiyasi yo'q. I o'shaning uchun ham o'sha ishonchi bo'lmaganligi uchun ham sevishish degan narsada ular ko'pincha o'sha internetdan bir marta sevishadi. Shu bilan ertaga yo'q. Keyin undan tashqari ko'pincha klublarda, anaqalarda tanishadi. Bu yerda klublar ham boshqacha, masalan, Koreyani klublari boshqacha edi. Koreyada prosta o'zingiz maza qilib o'rtoqlaringiz bilan gaplashib, o'ynab kelsangiz bo'ladi. Restoranlarda, klublarda bu yerda unda emas, klublarda bu yerda bitta o'rtog'im tug'ilgan kunida borgandim. O'shanda bu yerda hamma bir-biri bilan tanishish uchun klubga boradi. Lekin Koreyada unaqa narsa yo'q edi. Keyin undan tashqari bu yerda 50-50 hamma svidaniya qilgan paytda 50-50 svidaniya qiladi. Bu degani feminizm juda ham kuchli. Feminizm bir tarafdan yaxshi, bir tarafdan yomon meni fikrim bo'yicha, chunki yaxshi tarafi siz o'zingizda pravolaringizni qachasi qilasiz, keyingi yomon tarafi 50-50 bo'lib qolgan.
الك الك بو قال لك وتشير سترنجا بورشي زامبرون تا بولا اوغل بولا بلا يقص بولا بلا بورشا يس بس انس اوغل بولا بس يس قص بولا قاعد شي ممكن داوي 50 50 دي سيس خوب دي دا داتش باي دي شات تو شو نرسان داتش باي وش نيمس تشا دي دكا داتش باي يوكي 50 50 دا وش 50 50 قال لك يزو تشنا نمادی ده. بر طرف دان 50-50 یاخشه، چونکه سیز هیچ کم گیش نرسه دولجن ایماسیز. اوقات نیسیز، اوقاتی سیز رستران ده، یارم یارم قطولی سیز. ای اوشه بولا سیزدن نمادر کتمیده ده. مثلا کوپنچه شنا قبول ده، مثلا برانکشه менге даже шунақа ситуация болған кореяда бітті өзбей болы менге бітті кофе оберганда кофе оберганда кей менге енді свиданиеге шығайлық деген мен кофе үшінмі жынымыз а мана сенге пулинг кофе үшін у нема дейді на тоғры нәрсе да чүнки мен сенге нәрсе қылдым ошан үшінім сен мен айтқанымды қылышың керек енді деген нәрсе болды лекен бұл жерде ондай нәрсе жоқ кейін Kanada'da uş 50-50 top tolisiz. Qız bolamız, oğul bolamız farqı yox. Birgə tolisiz. İ xohlasaz, doğru oğul bola bilsiz. Məsələn, mən töləyəmən desəm, o qız bola yox demiydi. Lakin 50-50 qılış bu oddiy hal. İ məsələn, siz qız bola olub durub Kanada'ya barıb özüm sevgim tapaman, hamma mənə nəsə töləyidi deyə oylamayın. Hamma 50-50 tolanadı bu yerdə. Yaxşı yaman tərəfləri çox. Kim bilmem. Kiyen, ondan taşqarı, ucum sabzını milyon kun arçı bötürkman borku. Hal. Kiyen, svidaniyadan kiye, mesela, bular da, siz uçuş etken bu sözü, mesela, bitta qız bilan svidaniyaga çıxdıysa, lekin, o qız bilan 2 marta çıxdıysa, 10 marta çıxdıysa, 20 marta çıxdıysa, lekin, agar sizler bir-birlaringa, biz, faqat bitta özümüz bir-birimiz bilan ko'rishamiz, boshqalar bilan inclusive deb aytmasangiz, siz o'sha qizdan boshqalar bilan ko'rishmasligini so'ray olmaysiz. Chunki deganda, agar o'shani ham so'rashingiz kerakda, masalan, bir-ikki marta svidaniyaga bordingiz, bo'ldi, faqat shu qiz siz bilan ko'rishyapti degan narsa yo'q. Chunki siz gaplashib ko'rishingiz kerak. Bir-ikki marta svidaniyaga borgandan keyin aytishingiz kerak. Tak, biz sen bronkush bilan yana bronkush bilan gaplashibsanmi yo'q? Ha yoki yo'q deydi. Yo'q desa, sizga to'g'ri kelmasa, siz xop deb voz kechsangiz bo'ladi. Agar ha desa, demak, keyin продолжать qilsangiz bo'ladi. Chunki Kanadada, masalan, o'sha men sen bilan 100% faqat sen bilan uchrashyapman demaguningizcha, boshqalar bilan ham siz ham boshqalar bilan gaplashsangiz bo'ladi. I bu yomon narsa hisoblanmaydi, chunki bu kultura shunaqa. I bu kultura endi kelgan bir nima, bir 20-30 yil avval kelganda, undan oldin emas. Так что, bir 20 yillar avval kelganda, undan oldin unaqa bo'lmagan. Hamma uylangandan keyin ana qilib, svidaniya qilib, shunaqa narsa bo'lgan. Endi sabzini to'g'raymiz. Men yuvib keldim sabzi bilan. Anaqalarda nima? Piyozda. Piyozda ha, katta-katta qilib to'g'rash kerak, bilmam, to'g'risi. Piyoz qanday to'g'rash kerakligini bilaman. Так, qayerda qolib ketgandim? Svidaniya haqida bo'yicha erkaklik to'laysiz. Endi ko'plar, masalan, bu yerda birga yashashadi. Ozgina vaqtdan keyin, masalan, yashamasangiz ham bo'ladi, lekin ko'pincha o'g'il bola bilan qiz bola уже yashab boshlashadi birinchi. Keyin aytgancha mana bu kichkinagina qurolim judayam o'tkir. Так, keyin svidaniya bo'yicha aytadigan bo'lsak, bu yerda Kanadada o'zi har xil nima deydi, couple'lar bor, masalan, sevishganlar bor. Triple ham bor, masalan, faqatgina qiz bola bilan o'g'il bola emas, balki ikkita qiz bola, bitta o'g'il bola birga yashaydi. И ikkalasi bilan bitta qiz ikkita bola bilan ham ko'rishadi. И ikkita bola ham normal bu narsa uchun ana qiladi. Yoki bitta qiz yoki bitta bola ikkita qiz bo'ladi. И o'sha qiz bilan o'sha bolani как ikkita xotin yoki ikkita er desa ham bo'ladi. Lekin ular uylanmagan, ana qilmagan. Shunaqa. Endi bu har doim hamma joyda shunaqa narsa yo'q, lekin hamma joyda shunaqa narsa yo'q, lekin bor, baribir ham bitta ikkita joyda bor. Так что, odamlar unday oddiy o'ylaydi, lekin
aytgancha amerikada eslayman amerikani bitta videosini ko'rdim bitta ayol bitta erkakni где-то 5-6 ta xotini bor edi borku u o'zini hayotini shunaqa 5-6 ta xotini kristianinda kristianin keyin svidaniya haqida gapirishadigan bo'lsak Kanada'da feminizm judayam rivojlangan. Feminizm deganimizda, masalan, siz ishxonada ishlayotgan bo'lsangiz va bironta ayolni ustidan kulsangiz, masalan, ayol kishini ustiga aytsangiz, masalan, "Eman, yursing, qarasang, yigiting bormi? Bunday-bunday qanaqadir bir tentakcha savollar bersangiz, sizni sutka bersa bo'ladi. Sutka beradi o'sha ayol kishi yoki erkak kishi, erkak kishilarga ham mumkin. Lekin feminizm deganimizda faqat ayollar emas, balki erkaklar uchun ham foydasi bor. Keyin aytgancha aytmoqchi bo'lganim, Kanadada уже nima deydi, uyda ovqat pishirib o'tiradigan, bolalarga qaraydigan ayollar kamayib ketyapti. Oldin shunaqa bo'lgani bilan ham hozir unaqa ayollar juda kam. И uyda o'tirib ovqat qilib, ovqatini qilib beradigan yoki narsasini qilib beradigan, yuvadigan, kiyimlarini yuvib beradigan yoki qanaqadir bir ухаживать qiladigan ayollarni hozir juda ham qadrlashadi. Chunki Kanadada o'shunaqa ayollar kamayib ketishgan. Chunki hamma ishlaydi, ayol kishi ishlaydi. O'shaning uchun ham erkak kishi bir xil nima deydi? Bir xil darajada o'sha ayol kishi ham, erkak kishi ham bir xil darajada o'sha budjetga qo'shiladi hamda pulni hamda uyga kelgandan keyin ham faqat ayol yig'ishtirish kerak degan narsa yo'q. Erkak kishi ham birga qo'shilib yordam berish kerak bolalarga ham boshqasiga. Men shuncha marta shuncha vaqtdan beri nyanka bo'lgan bo'lsam, hamma nyankalarim, masalan, hamma bolalarning otalari hammasi o'sha tarbiyaga qo'shilgan. Masalan, otasi 10 soat ishlab kelsa ham keladi-da, ona bolasi bilan qaraydi, o'ynaydi, yoki masalan, onasi o'ynaydi. Короче, 50-50 hamma narsada, masalan, siz ishlab keldingiz degani, bu degani siz hech narsa qilmaysiz degani emas. Siz ham kelib yordam berishingiz kerak. Men bu narsani to'g'ri deb o'ylayman. Birinchidan, erkak kishi ishlab kelib charchagan bo'lsa ham, baribir yordam berish kerak, chunki siz o'sha ayol kishiga birinchidan yordam berasiz o'zingiz ayolingizga, ikkinchidan o'sha bolani hayotiga baribir ham qo'shilasiz. Ertaga shunday otalar bor, masalan, hech qachon bolani bolani hayotiga qo'shilmaganda, keyin 20 yoshga kirgandan keyin "Men seni otangman" deydi. U degani nima? Уже 20 yoshga kirgan, qanday sen otasan? Hech qanaqa faqat puldan tashqari unaqa emotsionalni yoki birga gaplashib, nimadirlar qilib, o'shuna narsa qilmagan bo'lgandan keyin ko'pincha, masalan, hamma demoqchi emasman, lekin ko'p otalar shunday o'zini hurmatini yo'qotadi bolalarining yonida. Shuning uchun ham Kanadada ayol kishi ham erkak kishi ham bir xil 50-50 hamma narsa 50-50 bo'lishi kerak. To'g'ri, ba'zi bir oilalarda faqat ayol kishi bolalarga qaraydi, erkak kishi qaramaydi. Endi hamma oila har xil, bir xil demoqchi emasman, lekin ko'pincha shunday shunaqa. Endi bularni qilib boshlashimiz kerak. Osh. Keyin. Так. Cho'michim bor. Aytgancha. Cho'mich bilan 1.5 solish kerak ekan, 1.5 yo'q. Endi quloq solishim kerak. Nima degan edi? Так, eshitamiz nima deb aytgandi. Lekin har ikki holatda ham birinchi bo'lib go'sht sosangan, birinchi bo'lib piyoz sosangan. Piyoz yaxshi qovurish kerak, unda yaproqdek bo'lib qolish kerak. O'g'loy, sen birinchi marta uncha ko'p osh qilib yotma. Yarim kilo nonni qilib qo'ygan. U uchun birinchi o'rinda qiladigan ishing sabzini to'g'ri tayyorlab qo'ygan, piyozni ham to'g'ri tayyorlab qo'ygan, piyozni qatira-qatira to'g'ri qo'ygan. Birinchi piyoz solamiz. Men sabzini to'g'ramagan ekanman, esimdan chiqib qoldi. Hozir ayam golosovoyini eshitib, sabzini to'g'rashim kerak, esimga tushib ketdi. Piyozim tayyor, так что piyozimni qovuraveraman. Piyoz bilan go'shtni birga piyozni birinchi yaxshilab qovurib, keyin go'shtni solib yana qovuramanda, keyin piyoz, keyin sabzi qo'shaman. Yaxshi oshda qo'shganda yaxshi qovurish kerak. Buni yaproqchaga o'xshab qoladi o'zi. Sabzini qovurish nasiba yumus matrenya. Yaxshilab qovursak ham bo'ladi. Juda uzoq qovursak ham bo'ladi. Lekin buni ko'p suvga panidor solmagan bo'ladi.
Так, бой, халем сабзаным тугрыпман, хам хамда уже хоз мен кошным анака пицца пике берди, хамда муну карайла пиццаны. Кичкинегина пиццача Өзбекстанда алкларга хам шунака кылышларын керекми? Майдагина деп көрөмүз. Өзі вау, ичи да хути пицца факат кичкене ас экен. Вау, вообще зор экен. Вау, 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 ичи да анака соусы, пиццанын соусы, сыр, бу хамыр. Менин фикрим боюнча, ошкоштамасыларга эмне нерсе кылынган? Ошондо озгина аралаштырып коёюн. Мен мындай нерседе кылынган деп ойлойман. Наверное, чунки хамыр коюлуп, кечке сыр вообще зор экен. Жуда ям мазали. Шу нерсега кылынган болсо керек деп ойладым. Аш хам тайёр бўлди ўртолар, сизлар билан аш қўй олдим. Энди буни йеб кўрамиз тўғрисида ҳали. Йеб кўрганим йўқ. Яхши бўлиш керак. Оддий гурч пиширгандан кўра. Вау! Бу ростан. Тўғриси ҳали йеб кўрмаган эди. Hozir vashi yomon chiqqan deb o'yladim-da. Kamera uchun emas, rostdan ham zo'r ekan. Men yaxshi ko'rganda osh chiqdi, to'g'risi-chi. Wow! Go'sht hal keskanim yo'q, lekin kattaroq. Anaqasini yesam bo'ladi. Вау, мен аш қосыламын енді. Мен оны жоғым керек ма? Расынан басшы зор аш шықты бар ку. Мен өзімнен шоқтамам. Қачан шынаққа аш шықмағаным. Мен сіздерге
متعامله جام براتي اصلا لكورس بعدم لكن اخدي قناة دام نسلين شو ناقص دام نسلاتورم روستنا اوزبكتا اوش اختبار كزور اوش اختبار اوز اترف ما زاق ديبا سلاسة كم تارقة اوش قلش بلا سلام يوم اوش نيوزيلا خاندار خناق اوش قلش بلا سلام بخورا يو چامي سماقان چامي توشكين چامي سرخاندار يو چامي اي بو يرده قازب اوز زور بغن بولارده تخوملار بلان لكن يعني ايش قسيو Hamda bu videoga like qo'ying, keyingi videolarda ko'rishguncha.